Olmazor tumani 3 sektor shtabida o'tkazilgan xalq bilan muloqotda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i va tuman hokimi ishtirok etdi. 36 nafar fuqaroning murojaati o'rganilib, 22 ta masala joyida hal etildi. Qolgan murojaatlar yuzasidan mas'ullarga topshiriqlar berilib, muddatlar belgilandi. Jumladan, ayollar daftarida ro'yxatda turuvchi 10 nafar ayollarga o'z-o'zini band qilishi uchun tikuv mashinalari, sartaroshlik jihozlari va texnik jihozlar berildi. Narsa pişirishga yordam beriladi shu subsidiya orqali asalarga murojaat qilgan edi. Mana alhamdulillah talablarim qondirishib murojaatim bino mana qanaqa muzlatgich bilan hech berishdi. Bular bilan pishiruv pishirib, mana misol uchun pishiruvlar har kuni pishiruvlar pishirganda kunni issiq kunlarida misol uchun biskvitlar boshqa xarajatlarda turmaydi. Marazilkada bo'lsa 1-2 kun kremlar bilan yaxshi turadi. A biskvit pishirish uchun pech kerak. O'shaning uchun har xil pishiruvlarni pishirishga pech ham so'rganda mana berishdi. Yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi 4 nafar yoshga muddatli harbiy xizmatni o'tashi uchun yo'llanma berilib, to'lov pullari to'lab beriladi. Tadbirkorlik, ijtimoiy soha, qurilish, mahalla, sog'liqni saqlash, bandlik, kommunal soha va boshqa yo'nalishlardagi qator murojaatlar sayyor qabulda mas'ullar ishtirokida atroflicha ko'rib chiqildi. Ish izlab yurgan yoshlar ham sayyor qabuldan xursand bo'lib ketishdi. Murojaatlar asosida mas'ullarga topshiriqlar berilib, muddat qo'yildi. Ta'kidlash o'rinliki, bu kabi muloqotlardan maqsad bitta. Olib borilayotgan islohotlarni har bir fuqaro o'z hayotida sezishi kerak. Bu kabi qabullar poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham o'tkazilmoqda.